Az Xalikov yaxshi trader, lekin u kriptovalyutani, Bitcoin'ni, blockchain'ni tushunmaydi. Nega ben bunchalik ishonch bilan gapiryapman? Sababi u Instagram'da jonli efirlardan birida kishilarni, obunachilarni Bitcoin sotib olishdan qaytarmoqda. Bitcoin narx tushib ketdi. Men sizlarga aytgandim, pul yo'qotasizlar. Kim kafolat beradi Bitcoin ham Luna'ga o'xshab nolga tushmasligiga? Shu mazmundagi gaplar. Mana shu gapini o'zi menga yetarli bo'ldi xulosa qilishim uchun. Sababi Bitcoinni Luna bilan taqqoslashni o'zi noto'g'ri. Har qanday altcoin nolga tushishi mumkin, skam bo'lishi mumkin, lekin Bitcoin emas. Sababi Bitcoinni blockchaini decentralized. Buni tushunish kerak, bilish kerak. Azxalik blockchaini tushunmaydi degan gapimga ranjibdi shekilli. Telegram kanalida meni ustimdan masxara qilib video qo'ygan. Ya'ni arzon narxda ham, qimmat narxda ham Bitcoin sotib oling, har hafta Bitcoin sotib oling, investitsiya qiling degan gapimga masxara qilgan. Endi bu Aziz Xalikov darajasidagi trader uchun uyat deb bilaman. Sababi dollar cost averaging strategiyasini tushungan trader bunaqa fikrni ustidan kulmaydi. Chunki bu uzoq muddatli investitsiya nuqtai nazaridan aytilgan. Agar siz har hafta shu paytgacha Bitcoin sotib olganingizda 100 dollarga Bitcoin sotib olganingizda, bugungi kunda siz 10500 dollarga Bitcoin sotib olgan bo'lardingiz va sizning qilgan investitsiyangiz miqdori bugungi kunda 31471 dollarga ko'paygan bo'lardi. Ya'ni 199.73%. Mana ko'rishingiz mumkin do'stlar. Aziz Xalikov qisqa muddatda Bitcoin narxini analiz qildi degani u blockchainni yaxshi biladi degani emas do'stlar. Sababi agar Aziz Xalikovga sementni, oddiy bozordagi sementni 1 yillik narxini grafigini olib kelib bersangiz, uni ham analiz qilib berishi mumkin, lekin bu degan Aziz Xalikov sement ishlab chiqarishga aqli yetadi degani emas. Gap uzoq muddatli investitsiya haqida ketyapti. Agar kimdir menga kelib, sen meditsinani tushunmaysan desa, men undan xafa bo'lmayman. Haqiqatan, chunki u meni soham emas. Xuddi shunday Aziz Xalikov blockchainni tushunmaydi degan gapga uning xafa bo'lishga haqqi yo'q. Bitcoin'ni ustidan kulish, uzoq muddatli investorlarning ustidan kulish unga emas. Shu o'rinda Aziz Xalikov o'zi ko'p takrorlaydigan gapni o'ziga eshittirmoqchiman. Ahmoqlar o'zlari aql etmagan narsalar ustidan kulishadi degan iborani yana takrorlayman.